Садик, 12 maktab yaqin bo'lgan 4-qavatdan панельный дом imizdan 3 xonali uyni bugun sizlarga sotuvga qo'yamiz. Assalomu alaykum, Zarafshon Sayl obunachilari. Ko'rishinglar mumkin, 3 xonalik панельный uyimiz. Kirishinglar bilan koridorlari, bu yoqda ikkinchi xonalari, remontlari eski. Remont talab. Bu yoqda shkaflari bor. Bu tomonda katta xonalari. Xonadonimiz narxini 30 900 AQSh dollariga qo'yamiz. Egalari bilan bemalol aloqaga chiqib, yana kelishiladigan joylari bor ekan. Bu yoqda balkonimiz akfa qilingan. Katta yo'l, 13 mikrorayon va 11 mikrorayon. Xonadonimiz 11 29 32 xonadon. Санузел larini hozir ko'rsatib o'tamiz. Naqd, ipoteka ko'rinishida xarid qilishingiz mumkin. Ipoteka xizmatlarimiz ham mavjud. Bu yoqda санузел lari, bu tomonda hojatxonalari. Bu yoqda esa кухня lari mavjud. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishinglar mumkin. 30 900 ga 3 xonali панельный uyimiz.